Mindab manti pishirganimdan afsuslandim. Videoni oxirini ko'rsangizlar, sababini aytib o'taman. Bismillah deb suva дрожжа soldimdan apparat tayyorlab, keyin sut, tuxum, un, duz solib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qildim. Keyin bir set xamirimizni ajjitmoqqa yubordim. Xorazmda ajjigan xamir deb aytiladi. Sizlarda menimcha oshgan xamir deb aytiladi boshqa yerlarda, to'g'rimi? Ajjik kelgan xamirlarimizni videodagi aytib nimzalab oldim. Men itjani tayyorlab qo'ydim. Xohlagan narsa solib pishirishlaringiz mumkin. Keyin videodagi aytib xamirlarimizni yuvib qaytib yozdimdan shunday aytib bukib oldim. Afsuslanganimning sababi avvalroqdan shunday manti pishirmaganim afsuslandim. Har doimgidek qiziqlarimda reklama. Bizlara original novlarimiz kelgan. Bularni originali 200 ming so'm ekan. Men o'tgan safar bilmay 300 ming so'mda beribman. 100% originali Dubai 200 ming so'mdan kelib do'konimizdan xarid etishlaringiz mumkin. Под оригиналом ba 100 ming so'mdan kelaverasizlar. Hidi 2-3 kun turib beradi. Vau, qizajonlar, ko'rinishi ne deydi bu mantini? Meni yedimi? Birdan onacha bo'lgan baho berib ketinglar. Sizlar ham pishirib ko'ringlar, tavsiya etaman. Qizajonlar, ham oson pishadi ekan, ham mehnati kam ekan. Chimchi bilan yomon ham ketadi. Bizlara obuna bo'lib, like bosish yoddan chiqmasin. Alinglar sizlar ham.